Assalomu alaykum. Kitobsevar kitobxonlar. Ohangaron shahar axborot kutubxona markazi sizlarga O'zbekiston xalq yozuvchisi Tog'ay Murodning hayoti va ijodi haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Tog'ay Murod 1948-yilning 3-fevralda Surxondaryo viloyati Devon tumanining Xo'jasaod qishlog'ida dunyoga kelgan. Iste'dodli adib Tog'ay Murod adabiyotimizning qutlug' dargohiga 70-yillarning oxiri va 80-yillarning boshlarida kirib kelgan. Uning asl ism-sharifi Tog'ay Murod Mingnorov bo'lib, Tog'ay Murod adabiy taxallusidir. 1976-yilga kelib, Tog'ay Murodning Yulduzlar mangu yonadi degan ilk qissasi Sharq yulduzi jurnalida chop etilgach, kitobxonlar og'ziga tushadi. Ketma-ket adibning ot kishnagan oqshom 1979, Oydinda yurgan odamlar 1980 va Momo yer qo'shig'i 1985 kabi o'zbek milliy qissachiligining yangi namunalari dunyoga keladi. Ular ham yuksak baholanib, O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasining Oybek nomidagi yillik mukofotiga sazovor bo'ladi. Aziz kitobxonlar, yozuvchi haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, Ohangaron shahar axborot kutubxona markaziga tashrif buyuring.